viloyatimizda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning shuningdek qo'pol qoida qoidabuzarliklarning barvaqt oldini olish hamda chek qo'yish maqsadida xavfsiz ustun loyihasi amalga oshirilmoqda shu doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari urganch shahrida reyd tadbiri o'tkazdilar hurmatli haydovchi siz transport vositangizni yon aynalarida qaraytirilgan qora plyonka o'rnatib qo'yibsiz ya'ni orqa tomonidan ruxsatnoma bor lekin oldi tomonidan ruxsatnoma yo'q siza bilgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi avtotransport belgilangan tartibda ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ikki yuz to'qson birinchi moddasiga asosan vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turiladi bunaga e'tiborli bo'ling yo'l harakati qoidalarini amal qiling hurmatli haydovchi qoidabuzarlik sodir qilib kelab turibsizku oldingi ya'ni tumankafaralarni mumkin bo'lmagan chiroqlarni o'rnatib qo'yisdiz to'g'rimi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda işte, buzib turibsiz Bir araba yol transport hadisesini getirip çıkarışınız mümkün. Aldığınızda getirilen transport vasitası, yani karama karşı getirilen transport vasitasını közü kamaşışı mümkün. Hadi, Doğru mu? Size bilgilenen tarafta memur bir anlamına simleştirilirdi. Avtotransport vasitası vaktin içerik meydana koyuladı. mana bu ko'rinishdagi qoidabuzarlik esa tunu kun ushbu insonlar xavfsizligi uchun mehnat qilayotgan soha xodimlariga va albatta eng asosiysi davlatimiz tomonidan belgilab qo'yilgan qoidalarga bepisandlik qilish demakdir bu esa haydovchining huquqiy madaniyatini belgilab beradi yo'l patrul xizmati inspektorning to'xtash ishorasiga amal qilmaslik belgilangan tartibda haydovchining ma'muriy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi hurmatli haydovchi sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni bir yuz to'qs to'rtinchi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi nima uchun yo'l patrul xizmati inspektorini qonuniy talabini bajarganingiz uchunhurmatli <laughs> haydovchi g agarda haydovchilik guvohnomasini ega bo'lsangiz unda o'qib olgansiz to'g'rimi haydovchilik guvohnomasini o'qib olishda haydovchi yo'llarda yo'l ishoralari yo'l belgilari yo'l chiziqlari qolaversa yo'l patrul xizmati inspektorinig ishoralariga bo'ysungan holda harakatlanishi kerak deb ko'rsatilgan fuqarolar o'rtasida doimiy ravishda olib borilayotgan targ'ibot tashviqot tadbirlarga qaramasdan qo'pol qoidabuzarliklarning ayanchli oqibatlari kimlargadir ma'lum emasdek go'yo xalqimizda kasalni davolagandan ko'ra uning oldini olgan ma'qul degan ibora bor shunday ekan yo'llarda harakatlanish chog'ida ham yo'l transport hodisalariga uchrab o'zingiz yoki o'zga kimningdir hayotiga nuqta qo'yib keyin afsuslangandan ko'ra o'z vaqtida yo'l harakati qoidalariga amal qilib o'zingiz va yaqinlaringizni asrang